Hazır iltimos sizlardan diqqat bilan eshitib o'tirsangiz hammasiga guvoh bo'lasizlar. Men bu yerda hamma sirni fosh qilishligini men o'zimga hozir joiz bildim-da bu yerda hozir. Bu yerda yoki men adashyapman, yoki ular adashyapti. Jami eshitib turing qancha pul ekanligi. Jami 32.351.924 so'm. Men bloger bo'lmay o'lib qolay unda. Bu texnikalarni o'zi bo'ladimi? 20 millionga kompyuter olasiz, 4-5 ming dollarga texnika olasiz. Ha bu yerda benzin, rasxod, xarajat, viloyatma viloyat yurisiz. Ha ko'chada ovqatlanish kerak. Ha qayerdan bo'lyapti? Bularni kim inobatga oladi? Bizga davlat tomonidan berilayotgan oylik bo'lsa ekan, yoki bizga sharoit yaratib berilayotgan bo'lsa ekan. Biz naborot chet davlat, Amerikadan valyuta kirityapmiz-ku. Kiritgan valyutamizga yana 0,5% olib qolyapti-ku bank. Biz qarshilik qilmadik-ku, mayli olib qolsin, xizmat haqqisi olib qolyapti. Biz ham xuddi migrantlar hisobida, migrantlar ham o'zi bechoralar qishni qish demay, sovuqni sovuq demay, issiqni issiq demasdan podvallarda yotib ishni qidirib topadi yoki davlat topib bermaydi ularga. O'lib ketmaysanmi? Noqonuniy yo'llar bilan ular valyutasini olib kelayotgani yo'q. Shu bank orqali olib kelyapti. Qonuniy olib kelyapti pulini. Xuddi migrantlarga o'xshagan ishlayapmiz, izlanyapmiz. Bizaga davlat tomonidan telefon qilib, "Ha, senga ish bor bu yoqda. Borib ishlagin, YouTube'inga pul bo'ladi" demayapti. Biz xalqni dardi bilan yuguramiz. Xalqni muammosi bilan yuguramiz. Blogerlar bo'lmasa, qaysi rahbar borib xalqni dardini eshitadi? Qaysi rahbar ko'chama-ko'cha yurib dardini eshitadi xalqni? Birovni deb qamalib yurgan odamlar bor. Otabek Sattoriga o'xsha. Birovni muammosini yoritaman deb qamalib ketdi bechora. Bitta mana emasda menga o'xshagan qancha bir blogerlar jabr chekishi mumkin. A bu ketishda O'zbekistonda bloger qoladimi? Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, hurmatli YouTube muxlislari, hurmatli ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, O'zbekiston xalqi va musafir yurtda yurgan aziz birodarlarim. Mani ismim Ruslan Rajabov. O'zbekiston fuqarosiman. Xorazm viloyati Shovot tumani O'zbekiston qishlog'ida yashovchi fuqaro hisoblanaman. Men asli san'atkorman. Hozirda men faoliyatim ijtimoiy tarmoqlarda blogerlik sohasini olib boryapman. Mani bugungi murojaatim O'zbekiston Respublikasi Soliq qo'mitasi rahbari Qudbiyev Sherzod Davlatovichga ataladi. Qudbiyev Sherzod Davlatovichga. Mani uyimga kecha Xorazm viloyati Shovot tumani Davlat soliq inspeksiyasi tomonidan uyimga xat jo'natishdi. Blogerlik soham bo'yicha soliq xati jo'natishdi. Soliq xati jo'natishdi. Navbatdagi muhim masalaga e'tiboringizni qaratmoqchiman. Ommaviy axborot vositalari mamlakatimizda amalga oshirilayotgan keng ko'lamli o'zgarishlarni xolis yoritish bilan birga joylardagi mavjud dolzarb muammolarga davlat idoralari va jamoatchilik e'tiborini qaratib, ularning bartaraf etishga barcha darajadagi rahbarlarni da'vat etib, undab kelayotgani alohida ta'kidlab o'tmoqchiman. Ular tom ma'noda 4-chi hokimiyatga aylanib bormoqda. Achchiq va tanqidiy materiallar joylardagi ko'plab amaldorlarga yoqmasligi, ularning tinchini va halovatini buzayotgani ham bor gap. Lekin oshkoralik va so'z erkinligi bu davr talabi, bu O'zbekistondagi islohotlarning talabi. Biz o'tgan 4 yil davomida jamiyatimizda oshkoralik va ochiqlik, so'z erkinligi muhitida yashash va ishlashga asta-sekin o'rganib boryapmiz. Qiyin bo'layapti, lekin o'rganyapmiz. Adolatli jurnalist va blogerlarning tanqidiy chiqishlari, eskicha qolipda ishlayotgan rahbarlarning faoliyatidagi xato kamchiliklarni ko'rsatib, ularni ish uslubini o'zgartirish va mas'uliyatini oshirishga majbur qilmoqda. Bundan buyon har bir davlat organi o'z kundalik faoliyatida ommaviy axborot vositalari bilan yaqin muloqot va hamkorlikni yo'lga qo'yishi zarur va shart. Bu boradagi mavjud qonunchilikning liberallashtirish yo'lida tashlangan dadil qadamlarimizning dalili sifatida kuni kecha jinoyat kodeksining matbuot orqali to'xmat va haqorat qilish kabi moddalari bo'yicha ozodlikdan mahrum qilish shaklidagi
jazo choralari bekor qilindi. Kelgusi yilda ham so'z erkinligining ta'minlash, ommaviy axborot vositalari har tomonlama rivojlantirish, jurnalist va blogerlarning erkin faoliyat yuritish uchun huquqiy asoslar yanada kuchaytiriladi. Bu birinchisi emas, ikkinchisi ham emas, uchinchisi. Men bularga boshda tushuncha berganimda xo'p deganda tushuncha berganman. 2020-yil menga xat jo'natganida men blogerman, ijtimoiy tarmoqlarda o'z faoliyatimni olib boraman blogerlik sohasi bo'yicha. Blogerlarga soliq solinsin degan joyi yo'q deganman. Keyin menga o'zini o'zi band qilish ro'yxatidan o'tib qo'ying deganda, men elektronni keyin o'zini o'zi band qilish ro'yxatidan o'tganman. Yaqindagina yana saylovdan oldin yana chaqirishib qolishdi. Uyimga yana xat bilan jo'natishib, soliq jo'natishdi. Hozir iltimos sizlardan diqqat bilan eshitib o'tirsangiz, hammasiga guvoh bo'lasizlar. Men bu yerda hamma sirni fosh qilishligini men o'zimga hozir joiz bildimda bu yerda hozir. Bu yerda yoki men adashyapman, yoki ular adashyapti, yoki ikkalamiz ham to'g'ri tushunmayapmiz menimcha-da, lekin buni aniqlik kiritishimiz kerak. Bunga aniqlik kiritishimiz kerak. Men hozir bu yerdagi yozilgan ma'lumotlarni o'qib bersam, hayron qolasiz. Men yaqinda qaytadan ro'yxatdan o'tdim. O'zini o'zi band qilish ro'yxatidan o'tdim. Ana endi bugun menga kelgan xatni qarang. Shovot tumani O'zbekiston qishlog'i fuqarolar yig'inida yashovchi, Eshonqala mahallasida yashovchi degan bu yerda. Mana Eshonqala mahallasida yashovchi degan. Men Eshonqala mahallasida yashamayman. Men O'zbekiston qishlog'i Arbek mahallasida yashayman. Rajabov Ruslan Ataxanovichga degan. To'g'ri? Mani ismim Rajabov Ruslan Ataxanovich, O'chistvan bilan. Tug'ilgan vaqtlarim hammasi yozilgan, to'g'ri. Endi qarang, mana bunda xat. Bu xatim mana shunday qilib ichida joylashgan. Mana bu xat. Soliq inspeksiyasi tomonidan, Davlat soliq inspeksiyasi tomonidan. Men qo'limga olgan paytimda ochiq ekanda bu. Ochiq ekan. Bu yerni qarang. Shovot tumani Davlat soliq inspeksiyasi tomonidan, masalan. Qani bu yerda mening nomim? Qani bu yerda familiyam, o'stuvam yoki berilgan manzillar qani? Nimaga mani nomimni to'g'rilab beri yozib, manzillarni to'g'rilab yozishmaydi? Shuni hozir Davlat soliq inspektorlari Palanchevke deb yozmaydi, Shovot tumani bo'ldi, ichini ochib o'qiversin. A pochtani o'qish kerak buni ichidagi ma'lumotni. Bu sir qolishi kerak emasmi? Buni ichidagi ma'lumotlar sir bo'lib kelishi kerak emasmi menga? Vasiyat qoldirilgan bo'lsa, xatning ichida masalan, vasiyat bo'lsa, uni ochib o'qishga haqqi bormi? Nimaga menga bo'lgan xatni biroq o'qish kerakdi, ichidagi manzil bilan meni uyimga kelishi kerak. Davlat soliq inspektori yozmaydimi bu yerga bir manzillarim to'g'rilab? Keyin nomini o'qib bermoqchiman. Nomini o'qib beraman. Shovot tumani Davlat soliq inspeksiyasi sizdan O'zbekiston Respublikasi soliq kodeksiga asosan hisoblangan soliq va boshqa majburiy to'lovlarni to'liq to'lamaganingiz natijasida 15 oktyabr 2021 yil holatiga soliq va boshqa majburiy to'lovlar deklaratsiya usulida hisoblangan soliqlardan hosil bo'lgan jami eshitib turing qancha pul ekanligi. Jami 32.351.924 so'm. Men bloger bo'lmay o'lib qolay unda. Nima kerak menga bunaqa davlatga men bunchalik soliq to'laydigan bo'lsam? Men nima qanaqa foyda ko'rdim men bundan blogerlar sohasida? Men Google kompaniyasidan keladigan daromad bo'lsa, men xalqning muammosini olib chiqqanman. Prezidentimizning siyosatini yoritganman shu paytgacha. Qanaqa xizmatlar bo'lsa qilganman. Ko'p chiqishlar qilganman men o'zimga yarasha ko'p chiqishlar qilganman. Ko'p ham o'zimni ommoda yoritmaganman, lekin har kun ishlaganman. Har kun shu xalqning muammosi, xalqning dardi, bu yerda bunaqa bo'pti, bu yerda bunaqa bo'pti, buni markazga yetkazishga harakat qilganman, xalqning dardini. Yoki menga davlat tomonidan to'lanadigan oylik bo'lmasa, pul bo'lmasa, yoki bizlarga blogerlarga ochilgan bir korxona bo'lmasa, blogerlar uchun ochilgan idorani o'zi bo'lmasa, bu yerdan ro'yxatdan o'tish kerak. Blogerlik degan bizaga yoki bir davlat tomonidan bir nima berilmasa. Men shuni talab qilganimda hech bo'lmasa ijtimoiy tarmoqlardan daromad oladigan bo'lsangiz, o'zini o'zi band qilish ro'yxatidan o'tib qo'ying dedi. Mayli o'tdik. O'zini o'zi band qilish ro'yxatidan ham o'tdik. Nimaga menga yana soliq solishadi bular? Men necha marta borib aytdim. Uyimga kelaversa bunaqa xatlar. Meni dadam mazasi qochib qoldi. 32 million
351.924 so'm pul. Bu oz pul mu bu? Biz topgan Google kompaniyadan keladigan daromadimizga rasman nimalar qilamiz biz? Bu texnikalarning o'zi bo'ladimi? 20 millionga kompyuter olasiz, 4-5 ming dollarga texnika olasiz. A bu yerda benzin, rasxod, xarajat, viloyatma viloyat yurisiz. A ko'chada ovqatlanish kerak. A qayerdan bo'lyapti? Bularni kim inobatga oladi? Bizga davlat tomonidan berilayotgan oylik bo'lsa ekan, yoki bizga sharoit yaratib berilayotgan bo'lsa ekan. Bizani kuzatib turgan hurmatli obunachilar, iltimos bu gaplarimiz mana shu Kutbiyev Sherzod Davlatovichga yetib borishi, markazga yetib borishi, mutasaddi xodimlarga yetib borishi uchun shu videomizga like bosinglar iltimos. Like bosing yetib borsin. Men bu videomni pul uchun qilayotganim yo'q. Bu murojaatim yetib borishini xohlayman. Bu murojaatimni o'z egasiga yetib borsa, ertaga shu narsaga bizaga bo'lgan noinsoflikka bir chora ko'rishlarini xohlayman. Menga o'xshagan blogerlar qanchasi? Xalqning dardi bilan yurgani qanchasi? A biz ham buni davlatni byudjetidan oylik olmasak, nima yomonlik qildik biz? Biz naborot chet davlat Amerikadan valyuta kirityapmiz-ku. Kiritgan valyutamizga yana 0.5% olib qolyapti-ku bank. Biz qarshilik qilmadik-ku, mayli olib qolsin, xizmat haqqisi olib qolyapti. A migrantlar ham ishlagan puliga keladi 0.5% olib qoladi-ku. To'g'rimi? Biz ham xuddi migrantlar hisobida, migrantlar ham o'zi bechoralar qishni qish demay, sovuqni sovuq demay, issiqni issiq demasdan podvallarda yotib ishni qidirib topadi yoki davlat topib bermaydi ularga. O'lib ketmaysanmi? Lekin topdingmi? Olib kelgan pulingdan mana O'zbekistonga kirib kelyapti. 0.5% bank olyapti. Yoki noqonuniy yo'llar bilan ular valyutasini olib kelayotgani yo'q. Shu bank orqali olib kelyapti. Qonuniy olib kelyapti pulini. A biz ham ishlayapmiz, xuddi migrantlarga o'xshagan ishlayapmiz. Izlanyapmiz, bizaga davlat tomonidan telefon qilib, senga ish bor bu yoqda, borib ishlagin, YouTube'ingga pul bo'ladi demayapti. Biz xalqni dardi bilan yuguramiz. Xalqni muammosi bilan yuguramiz. Biz bo'lmasak qana yetadi? Biz bo'lmasak blogerlar bo'lmasa qaysi rahbar borib xalqni dardini eshitadi? Qaysi rahbar ko'chama-ko'cha yurib dardini eshitadi xalqni? A bizaga o'xshagan blogerlar ko'chama-ko'cha yurib, sarson bo'lib, urushni tagida qolib, mushlashuvni tagilarida qolib ketib, ertaga sotlanib yurgani bor bechoralar. Birovni deb qamalib yurgan odamlar bor. Otabek Sattoriga o'xsha. Birovni muammosini yoritaman deb qamalib ketdi bechora. Birovlarni dumini bosib qo'ydim endi bilmayman-u. Biz dum bosishga bormadik lekin. Biz bor narsani yoritdik. Shu paytgacha bor narsani. Lekin men o'zimni oshkor qilib, o'zimni ko'pam oyna jahon orqali yoki ijtimoiy tarmoqlarda o'zimni ko'p ko'rsatmaganman, lekin har kun ishlaganman. Xalqni dardini yetkazishga mutasaddi xodimlar ko'rib chiqishini iltimos qilganman. Telefon orqali telefon qilganman. Ijtimoiy tarmoqlar orqali egalarini videolarini tarqatganman. Shuni ko'rib chiqsin. Bizga qo'yilayotgan mana bu jarimalar, soliq. Bizim jarima deymiz biz. Soliq degani jarimada bu. Topayotgan daromadimizdan soliq deydi. A bu o'zi bo'ladimi buni? Qanchadan qancha rasxod ketyapti bizda? Bir hisob kitob qilinadimi? Blogerlar soliqdan ozod deyilgan. Komil Alamjonov aytdi. Prezidentimiz yaqinda yana aytdi, blogerlar meni himoyam ostida deb aytdi. Blogerlarga soliq solinsin degan joyni o'zi yo'q. Blogerlar qayerdan topadi pul? Qayerdan topadi? Blogerlar o'zidan o'zi yurmaydi-yu. Qanchadan qancha murojaatlar tushgan bo'lsa, botimga telefon orqali murojaat qilishib, menga video jo'natgan bo'lsalar yoki men tushirgan bo'lsam, borib tushirgan bo'lsam, bir insondan pul olgan emasman. Qo'limizdan kelgancha xayriya qilganmiz. Bu endi minnat bo'lsa ham aytamanda endi. Minnat bo'lsa ham aytaman. Xayriyalarni endi uni bir Alloh bilishi kerak, bir men bilishim kerak. Bu narsani aytish joiz emas-da. O'zbekiston Respublikasi Davlat soliq qo'mitasi rahbari Qutbiyev Sherzod Davlatovichga yana bir bor murojaat qilaman. Bu blogerlarga solinayotgan soliqni yaxshi o'rganib chiqishlaringizni iltimos qilaman. Bizaga soliq qo'yishga bunday qaraganda adolatdan emas. Biz qayerdan to'laymiz? Masalan, soliq deydi, yaqinda chaqirib 2020-yil uchun deydi. Bizaga soliq solinadigan bo'lsa, oyma-oy solsin. O'sha pulimizni olayotgan paytda ushlab qolsin.
yiyip bugünden gün bir yıldan gün soramazsın bize de. Bari eğer sağlık sanladıken bol geldi ya. O zaman aslında yok neresi blogerlerine sağlık sanılmasın diye bu köp ayetelip oturduğun. Lekin bu neresi ben karşı mı? Menge okşayken blogerlerine karşı buladı. İltimas blogerler, eğer menge okşayken bugünkü ahvalga düşken insanlar bolsa, menge okşayken ahvalga düşken insanlar bolsa, benim olan video müracaat kılıp çıkışlarınızı iltimas kılamın. Hıfiyana kılmayın bu işlerinizde, korkmayın. Yar çıkı hareket kılın, biz bu neresi karşımız. Albatta. Agar mana mavzum mana shu to'g'risida bo'layotgan mavzum ma'qul bo'lsa albatta like bosib videomni tarqatinglar. Mayli videomni olib qo'yishlaringizga ham roziman. Tarqatishlaringiz uchun. Tarqatish uchun qo'yishlaringizga ham roziman. Olib tarqatishlaringiz mumkin. Liboy kanalda olib qo'yinglar. Men bunga avtorski bermayman. Mualliflik huquqini da'vo qilmayman. Bemalol tarqatishlaringiz mumkin. Men hali xudo xolasa ertaga o'zimizni Xorazm viloyati Shovot tumani davlat soliq inspeksiyasi tomoniga yo'llanaman. Xudo xolasi ertaga boraman. Mana shu qog'ozni olib boraman va mana bu menga berilgan xatni nima uchun menga to'g'ri ma'lumot, to'g'ri yo'nalish berilmagani to'g'risida videoroliklar bilan chiqaman. Xudo xolasa men ertaga videoroliklar bilan chiqaman. Mani kuzatib boringlar, mani va mana shu Xalq xizmatida yurganimiz, blogerlarni qo'llab-quvvatlasangizlar albatta videolarimizni kuzatib boring. Men ertaga albatta bu videoni davomini chiqaraman. Albatta oxirigacha kurashga harakat qilaman. Bitta men emasda menga o'xshagan qancha bir blogerlar jabr chekishi mumkin. Bu ketishda O'zbekistonda bloger qoladimi? Hamma blogerga soliq solinaversa, soliq solinaversa. Yaqinda bir ikkitasiga telefon qildim. Sizlarga ham soliq keldi desam, menga ham shunaqa keldi. Aka 42 million chiqargan dedi. Keyin bir ikkita yana bir ikkita kanal adminlariga telefon qilsam, bizaga soliq solinmadi, chunki men Rossiya orqali oldirayapman pulni dedi. Rossiyada bu narsaga nima yo'q dedi. Soliq yo'q deyapti, Rossiya orqali. Nima endi bizi itte blogerlar O'zbekistondan nafratlanib Rossiyaga chiqib ketish kerakmi yoki chet davlatlarga chiqib ketish kerakmi? Bir mana shu yerda iltimos qilardim. Shu O'zbekistonda tug'ilib o'stigimi? Biz O'zbekistonga zarar keltirayotganimiz yo'q. O'zbekistonning foydasi uchun yuryapmiz. Xalqning foydasi uchun yuguryapmiz. Men shu topgan pulimni chet davlatga eksport qilayotganim yo'q-ku, yoki chet davlatning mashinasini, avtomobilini olayotganim yo'q-ku. GM avtomobilini olyapman. Mana chet davlatdan kirib kelayotgan pulim yoki havoga uchib ketayotgani yo'q. Chet davlatga chiqib ketayotgani yo'q. Cobalt avtomobilni olib minyapman va GM avtomobilni olib minyapman. O'zbekistonda chiqqan RTL televizorni olib ko'ryapman. O'zbekistonda chiqqan xolodilniklarni olyapman. O'zbekistonda chiqqan kir yuvish mashinalarini olyapman. O'zbekistonda nima ishlab chiqarilsa, shuni olyapmiz-da. Chet davlatdan biz mahsulot olib sotib olayotganimiz yo'q. Shu bo'lsa O'zbekistonga bo'lsin deyapmiz. Sizlar nima qilyapsizlar? Bularga soliq solish kerak. Bularga soliq solish kerak. Blogerlarga soliq solinmasin degan joyi bo'lib o'tdi. Yaqinda saylovdan oldin deputatimiz, endi buni hamma taniydi, bu ommalashib ketdi bu mavzular. Alisher Qodirov migrantlarga soliq solish kerak deb qo'ydi-ku. Menimcha soliq inspeksiyasiga, inspektorlariga, soliq rahbarlariga ma'qul bo'ldi menimcha. Bular shuni ketini quvganday qilib saylov o'tishi bilan meni uyimga xat jo'natishdi. Bu ketishda migrantlarga aniq soliq solinishi. Blogerlarga soliq solindimi, u migrantlarga ham solinadi. U bor gap bo'ladi. Shuning uchun iltimos qilardim bu narsani oqilona o'rganib chiqib, bizga o'xshagan blogerlarga soliq solinishiga men qarshiman. Chunki bizaga hech kim davlat tomonidan ish yaratib berilmagan. Davlat tomonidan yoki korxona qilingan emas. Davlat tomonidan yoki bizaga hech bo'lmasa texnikalarimizga yordam berilgan emas-ku. Texnikalarimiz uchun biz yoki bir nima so'rayotganimiz yo'q. Hamma narsamiz xarajatimiz o'zimizning kissamizda. Mana shu masala bo'yicha iltimos qilardim O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyevga iltimos qilib qolardim. Biz blogerlarga, bizga o'xshagan blogerlarni o'z himoyangizga olishni iltimos qilib qolaman.
Ertaga xudo xolasa bu videoni yana davomini chiqaraman. Ben bunu oxirgacha kurashishga harakat qilaman. Agarda menga ijobiy javob keladigan bo'lsa, albatta ijobiy javobini yo'llayman ijtimoiy tarmoqlar orqali. Agar salbiy chiqadigan bo'lsa, men ham chiqishlarim davom qildiraveraman. Bu adolatli qaror chiqishini men tarafdoriman. Xayr, salomat bo'ling. Bizani kuzatishda albatta davom eting. Bizani qo'llab-quvvatlashda davom eting. Bizga o'xshagan blogerlarni, xalqning muammosini ko'taradigan blogerlarni qo'llab-quvvatlashlaringizni iltimos qilib qolaman. Salomat bo'ling. Qayerda bo'lsangiz ham joningiz omon bo'lsin.